alaykum azizlar, sizlar yana SHoX VlogS kanalda sizlar sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham mazza qilib xursandman. Bugun yana vayn olishga qaror qildim. Xullas vaynimiz shundan iborat bo'ladi. Bugun mototsiklni oldini ko'tarishni o'rganamiz, Hozir sherigim kutib o'tiribdi, hozir sherigim oldiga boraman, xudo xohlasa. Mototsiklni umuman oldini ko'tarib ko'rmaganman. Bundan eskisini ko'tarardim, lekin bunga riskavat qilib ko'rmadim, chunki og'ir mototsikl, oldilari ham og'ir, o'shaning uchun hech ko'tarib harakat qilmadim. Bugun xudo xohlasa harakat qilamiz. Duo qilib turinglar, yiqilmaylik. Oldini ko'tarib haydashga harakat qilamiz. Bo'lmasa sizlarga ham qiziq deb o'ylayman. Pognali. Moshin kelyapti.
Давайте. Retrenes la ole.
xullas, mana aziz do'stlar, bugungi vlogimiz o'z nihoyasiga yetdi, sizlarga yoqdi degan umiddaman. Xudo xolasi bundan-da chotki-chotkisini kutasizlar, inshaalloh chiqarishga harakat qilamiz. Faqat qo'llab-quvvatlab poddeshka qilib tursanglar, bundan buyog'iga normal videolar qo'yishga harakat qilaman. Ozgina bo'lsa ham qiziqtirgan bo'lsa ham nur ustiga alo nur bo'ldi. Juda ham xursandman. Bilasizlar nima qilish? Like bag bosinglar deb o'tiribman, chunki oxirgi vaqtda ko'p negativ fikrlar aytayapti. Like uchun bosding, unaqa bunaqa deb. Yoqqan bo'lsa like bosing, bo'lmasam yo'q, dislike bosing. Bo'ldi, men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman, boringlarga shukr. Shu bilan o'z vaynimiz yakun topdi.